jonli ijroni Jahongir Otajonov bilan aytishaveraman degan ekan. Shu rostmi aka? Mister Qahani bugun to'ylarga taklif qilib ko'ramiz. Nech pul baho aytar ekanlar? Birgalikda bog'lanamiz do'stlar. Ketdik. Qarg'a u asida qichqirib beun. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qahramon To'xtasenovni nomeriga to'g'ri tushdimmi? Albatta to'g'ri, albatta. Qahramon aka bezovta qilding, ming bor uzr aka. Yo'q, bezda bo'lganman. Kim bu? Men tanimayman, turibdan o'zingiz tanishib olasiz. Ha, aka, bizni internetlarda hech ko'z tushgan bo'lsa ko'rgansiz. San'atkorlarda to'y xizmatlariga, viloyatlarga nech pulga chiqadi degan bir kontentimiz bor. Ha. Umuman viloyatlar bo'yicha to'y xizmatlariga nech pulga chiqadi deb sizni o'zingizdan bilmoqchimiz. Siz muxlislar juda ham ko'pchilik so'rayapti. Xullas, biz kommentariyalarimizda Mister Qahani chaqirib ko'ring, Mister Qahani bilib ko'ring deganlar ko'p bo'lyapti aka. Shuning uchun to'g'ridan to'g'ri o'zingizga chiqib qo'ya qoldik. Aka, Samarqandga nech pulga chiqasiz to'y xizmatiga? Hop, Samarqandga o'sha 1 soatga bo'lsa 1 yilga o'sha 1300-1400 urib beraveramiz. Aha. 100 yilga bo'lsa 1800 o'sha kelishib. Ya'ni nima qolmaymiz. Qarshilariga ham sizga bir zo'r qo'shiladi. Endi rasulga biz o'sha vodiydan boramiz biz. Ha. Vodiydan boramiz. Keyin bari jonli ijro disketdan emas. Ha, disket. Bir soat, bir 20 soat qo'shilib aytiraveramiz. Shu kelishib nima qilmagan holatda og'rinib qolmasin. Fonogramma bo'lmaydi, faqat jonli ijro. Yo'q, umuman bo'lmaydi fonogramma. Umuman fonogramma vaqti bo'lmaydi. Fonogramma borni aytibman, men san'atni shunga qochor endi boshqa bir ish qilaveraman ekan. Fonogramma bo'lmaydi bizda. Bundan iloyim bo'lmasin. Fonogramma aytmaysan deyapti-yu, jonli qo'shilib bo'lar ekan, yaxshi. Bu ham bizga yaxshi. 100 ta ishlash bo'lsa 30 ta ishlash holatda fonogramma aytgan qochor bolalar bular. Shuning uchun biz jonli uramiz, yigit. Savol. Aka, qarang, yana Angren, Ohangaron, Toshkent viloyatlariga. Elarga ham shu endi aytmasdan sizni o'zim nima qilyapman, sizga to'g'ridan to'g'ri hisobdan qo'yaman. 600, 700 ulardan kelishlar cho'ntagiga qarab jali o'rnib olish kerak. Ha. O'sha kelishib, aka bundaqa pulimiz bor desa, shunga qarab boraveramiz. Jali o'rnib olmaymiz. Endi biz do'radan tushamiz ko'proq pulni. Ha. Kelishadigan joylari bor-a, aka? Bor biz jali pul nimalarga jani ochapat nima dasmiz kelishib, yaxshi, chetu zo'r. Keyin yana nima, Namangan aka, Namangan, Andijon, Vodiygachi, Farg'ona. Endi vodiy o'zimizniki, vodiy yana ham bir vodiylarga o'zimizga yana ham bir yo'llar bor. Endi hammasi u tomonlar uzoq, tog' dag'lar, voha tomonlar. Namangan bilan Andijonga nech pulga chiqilyapti? Dejurniy qanaqa-yu, birrov qanaqa? Shu dejurlar 700, 800, 900 minggacha bor. U ham o'sha ko'targandi. Namanganlar o'sha birrovlar 400, 500, 600 mana shunaqa kelishib. Skidkalari odam nima ketmaydi, kelishib. Skidkalari bor. Skidga sheydan nimagacha? Vladivostokgacha deydi-yu. Hamma yo'li bor deydi. Masalan, yechim bor-yu, o'zida boshqa yechim bor. Shuning uchun kelishib naqd beramiz. Jali u to'y qilgan odamga ham qimmat tushirmashyapti. To'y osoncha bo'lmaydi. Mana o'zimiz ham to'y qilib ko'rdik. Osoncha bo'lmaydi. O'shancha o'ziga naqd etib kelishib, o'sha bergan odam rozi bo'lib bersa, o'rinlab qolmash kerakda, o'shanga qarab boramiz. Ha, gap yo'q aka, joni zamon bo'lsa. Jonli ijroni Jahongir Otajonov bilan aytishaveraman degan ekan. Shu rostmi aka? Ha, jonli ijroni aytishaveraman emas, men vaqtga degan joylar bor, vaqt. Mana misol nima tashlarchi 4 soat, 5 soat, 6 soat, 10 soat etadi, ketadi-da, bu yaramaydi-da. Uncha 10 soat aytib to'ymaydi bizda. Ha, albatta. Mana bu tomonlarni hisoblayapman. Men misol siz aytaverasiz. To'y o'tkazamani, uxlamaydi. 3 soat bo'lib, bir kunda 10 soat yetgandan keyin bu o'sha haligi gapirganing javob berishing kerakmi? Ha, albatta. Demak siz kuniga 10 soatlab ham bemalol ishlayverasiz. Ya 10 soat olmadan 3 soat qo'shib qo'yish 10 soat. Sabab biz vaqt turmush jarayonini o'sha aytaveramiz. Balki ishlarimiz bo'lsa boshqa ishlar bo'lamiz. O'sha davranish bo'limi olib hadi uzoq turganda nima tomondan kuch quvvat tomondan gapirganman-da men. Sabab turish, uxlamasdan aytish bu boshqa, zo'r ishlash boshqa. Sizga shuni tushuntiraymi? Ha, bo'ldi. O'zimiz Jaydaricha. Men sizga
o'sha turmachaga tinchlik o'sha uzoq aytishdan vaqt o'shani aylanib yurib ashli aytib o'sha beradi ertadan tong otadi quyosh chiqadi yana ashli aytasan yana aytasan kech keladi yana mana bu tomondan ashlachi aytmaydi qo'shiq 3-4 soatdan yo'lama uxlayman ketdim men deydi pulingga ham urdim deydiman u bizda unaqa emas bizda o'sha borib rost agar aytish bo'l o'sha turib aytish bo'lsa aytish kerak bo'lsa aytamiz bo'l biz ishimiz shu dakansa aytilaveradi. Belki ha biz qo'shishimiz, biz boshqasi hech bo'lmasa ellashimiz. Hamma o'zini bilsin deyapti, hamma o'zini ishini qilsin. Biz ashulachiimiz bor, o'sha to'yda xizmat qilamiz, xizmat qilishlar yo puldan kun nimadir o'sha biz qo'l qo'shishchi. Tansa qo'shib aytamiz. Toppa deb pulni olasan, ketasan bo'ldi. Bironta ham fonogramma aralashmaydi to'yda, faqat jo'ya jonli. Yarim ham aralashmaydi. Biz svetga o'chib ko'ramiz, soba, svetga o'chib ko'ramiz. Sizlar ko'rib qani bu qanday ekan deb. Ega. Quyruq. Hamma bosh jo'y bo'lgandan keyin nimadan cho'chiysan? Gap yo'q aka. Haqiqatda ularning egilmaydi, bu bola bug'ilmaydi deydi. O'sha maqollarni bir eshitib nima qilasiz? Hammasi to'g'ri. Biz shu xalqimizni xizmatlaymiz. Har doim shu to'ylar bo'lsin bizga. Bo'ldi, biz shu to'ylarimizdan. Gap. Aka shu yerga ikki qator jonli ham aytib bering aka bitta. İmkanı var mı? İmkan her lahza yine saat kechasi 3:00 4:00 o'qatyapman. İmkan bormi desangiz bor da. Bitta eshitaylik aka, muxlislar maza qilsin. Kelasiz otda piyoda, mehribon muxlislarim. Kelasiz otda piyoda, tozaqon muxlislarim. Gap yo'q aka, joningiz sog' bo'lsin. Bu videoni mana biz to'g'ridan-to'g'ri videoni olyapmiz, internetlarga joylasak rozimisiz aka? Falan cihazı koyup falan cihazı adama geçtikten men hiç qanaqa nima yo'q. Beda bir NATO nima so'z qo'yib men bol gapiraman, NATO gapirsa o'sha betiga gapiraman, orqada yali. Katta rahmat sizga, salomat bo'ling. Sizga ham katta rahmat e'tibor uchun, bizni yo'llash uchun. Yana ham rahmat sizga. Sog' bo'ling. Alloh ularni doim qo'llab-quvvatlasin. Rahmat aka, sog' bo'ling, rahmat. Rahmat. Ana do'stlar, nima deysizlar sizlar? Mr. Qaha ajoyib bir kayfiyat ko'taradigan inson. Borlariga shukr. Xalqimiz yaxshi kunida xizmat qilib charchamasin. Qanaqangi to'y xizmatlar bo'lsa, biz mana pastda telefon raqam qoldiramiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. O'sha bir qop kartochkaga ham boraveraman degan gapi ham to'g'ri ekan. Bemalol kelib to'y xizmatiga aytaverasizlar. Bizni kuzatishda davom etinglar do'stlar. Hurmat bilan Kamina Yashnar Ziyo bo'ldi sizlar bilan. Sog' bo'linglar.